Qizlar, ish degani ishladim, boshqa qildim, lekin o'zimga vaqt ajratmayman, faqat ishga tikaman degani emas. Qizlar, birinchi очередь da o'zinglarni sog'lig'inglarga e'tibor beringlar, tushundinglar? Semirib, tarvaqaylab, o'zinglarga qaramay yursanglar, hech qaysi ona sizlarga доверять qilmaydi. Hozirgi zamonda встречают по одежке, провожают по уму, ya'ni ko'rinishinglarga qarab baho berishadi. Birinchi qiladigan ishinglar baribir sizlarni bitirib, вызов larga borish. Qizlar, вызов larga borganinglarda hammanglar аккуратный, chiroyli, hid kelmay, xalatda yursanglar, sizlarga bo'lgan доверия si bo'ladi. Uning uchun D3, omegalar, inozitol demoqchi bo'lganim, o'zinglarni sog'lig'inglarga oldin tikib olinglar. Mana hozir bilimga вложение qildinglar-ku, ya'ni investitsiya o'zinglarga. Endi sog'lig'inglarga, sog'lig'inglar ham normada bo'lsin. Hamma vitamin, hamma dorilar, hamma narsalarni vaqtida ichsanglar.